bugungi suhbatimizning mavzusi demak rasululloh sollallohu alayhi vasallamning tinchlikparvar siyosatlari deb nomlangan u zot haqiqatan ham dunyoga tinchlik olib kelganlar islom dinini lug'aviy ma'nosi o'zi tinchlik a tinchlik osoyishtalik xotirjamlik demak ahillik birodarlik va hokazo fazilatlarga ega bo'lgan islom dinini olib kelganlar va buni o'sha paytdagi odamlar ham guvoh bo'lishgan keyingi davrdagilar ham guvoh bo'lishgan hop hozir ham xolis ko'z bilan qaragan odamlar buni anglab yetishadi chunki islom dini kelishidan oldin xalqlar o'rtasida xususan arablar o'rtasida qabilalar aro urushlar tinmasdi bo'lar bo'lmasga urushlar bo'laverardi ana o'sha ur urushlar hammasi to'xtagan yoki o'sha paytdagi katta imperiyalar e, haligi arabiston yarim orolini e, ikkita tepasi e, o'ng tomon chap tomon tepasidagi o'sha fors imperiyasi bilan rum imperiyasi o'zaro qirpichoq bo'lib asrlar davomida bir unisi yengardi bir bunisi yengardi xullas e, e, qir pichoq bo'lib e, katta urushlarni qilib yurishardi ana o'sha urushlar ham hammasi to'xtagan